Hey, assalomu alaykum mana. Hamma joyda video olib jo'natdi bidingiz. Bu oshpazxonami nima? Bunaqa oshxona deysizlarmi? Ovqat pishiradigan joy. Gazi, u yoqini ko'rsatmay hammom. Mana bu oshpazxonamiz. Xo'p, bu ham meni bo'ladigan o'tog'im. Mana shu yerda yotaman, turaman deganday. Mana tashqarisi. Kecha esa man bu yoqqa yotaman. Kechasi bu yoqqa yotaman. Mana tashqari ko'chani buraylab ko'rsatay. Tunani ko'rsatdim-ku. Ana shu ko'cha bu yoqqa. Mana bu ko'cha. U yoq tog', shu yerda sarak, qirsarak bu. Mana bu ham ko'chalar. Beri ko'cha. Nima deysizlar sizlar? Tashqarimi, ko'chami? Xo'sh, mana bu ham bu yoqqa nima degan? Endi u yoqqa ham bog'mi? Suv to'xtayotgan tankarlarmi? Mana shu xo'rak-xo'rakmi? Mana bunga shu inaklar nimalarni nima deydi? Samonlarni mayda tirishal qilmalar. Bilmamsizlar nima deysizlar? Mana bu inaklarni xo'roki. Mana shunchani bermadi mana shu yerdagi qo'shib qo'yganimizda. Avva. Mana bu ham tagida buji bor. Ey sariq buji. Shundan xo'rak bermadi. Mana bu shangulda, shangul ya'ni sizlar nima deysizlar? Tug'magan inak, olib go'sala bular. Tuqqani ham bor, tuqqani sutdan ayrilgan. Bular sut bermaydi bular. Mana bular sut bermaydi bu yerga. Qaraymiz. Mana bu sut beradigan esa bu yoqqa. Mana suv ham o'zi shu paypdan keladi. Mana bular sut beradigan inaklar. Mana bunchani sog'malar. Bu ham mayda go'salalar bor. Xo'jak deysizlarmi, go'sala deysizlarmi, nima deysizlar? Xo'jakmi, xo'jakmi? Mana bu ham. Mana bu yerda ham yo'l. U ham inaklarga beradigan somanmi, nima? O'zakini yoddan chiqarmaydi biz. Mana bu yerda inak sog'adigan joyimiz. Qarang, u eshik bilan u eshikdan keladi inaklar. Mana bu eshikdan inaklar 6 ta bu yoqqa to'xtaydi, 6 ta bu yoqqa. So'ng mana bularni olmalidiga o'sha nimasiga ildirmali aytib yurmaydi. Ildirmalidiga 6 ta inakni birdan ildirasiz 5 daqiqaga. 5 minut deysizlarmi, daqiqa deysizlarmi? Sog'ib biladi 5 minutmi shunaqasiga. So'ng mana shular. Bu ham nima hol bu? Mana shuni tagiga qo'yasiz. So'ng o'sha inak sog'di, mana shunga kelib tushaveradi o'zi-o'zi. Mana bu yoqqa ham ko'cha so'ng. Govdorni u yoqqa ham ko'cha, bu yoqqa ham, u yoqqa ham ko'cha. Mana. Bu yoqqa ham shunaqa ko'cha degan. Hamma joy mana shunaqasi degan. Ko'rganingday. Mana sog'adigan joyimiz. Sama qiyintiyoq bir 40 daqiqa, yarim soat bo'ladi. U dastgoh bor, uni cholon qilsang, g'arg'ur sog'adi u dastgoh qara. Ana shundan havo keladi. Keyin esa mana shu yerga inaklarni qatorlab qo'yding. 5 minutga sog'ib tayyorladi hammasini. Mana bu yerda. Hali man shu kecha yo qachon biza biron vaqayam ko'chadagi bir nima mana shularga yeyarday xo'rak olib kelmadi. Agar ketdim, ko'chalarni ko'rsatib ketaman baxayr. Mana shunaqa joy. Avay bu yoqqa o'toq. Bu yerda inaklar, inaklardan o'tog'imiz uzoq.